Keldi degani, Madinani ko'ksima ko'ksi narsa заказ qilib o'tirishi degani. Hozir yana ko'ksi заказ qildim. Вообще zo'r, вообще mazali ko'ksilari. Прям xamirlarni qaranglar, tirkillab turadi и вообще сочный. Suvlari ham прям, suvlarini o'zini ichib o'tirginglar ham kelib ketadida. Shunaqa yaxshi ko'raman ko'ksini и faqat ulardan olyapman. Окрошка lari ham прям aniq qaymoqli qilib qilingani bilinadi, добрый, mazasi shunaqa zo'r. Buni qaranglar, qanaqa quyuq, ana shildir shildir sho'rva emas. Ranglarini ham ko'ryapsizlar, прям qaymoq solingani bilinyapti. Bitta olib yeb ko'rishinglarni tavsiya qilaman. Ko'ksilari ham вообще добрый. Mana, hamma narsa solganlar, go'shti ham добрый qilingan, tuxumlari, bodringlari. Bolalarim ham yaxshi ko'rib qolishgan. Обязательно sizlar ham заказ qilib ko'ringlar.